السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل مؤمن الله ومسلمون الله، من سيزارك هوزر مكة شهر قبرس بيغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم قيرد تغلقان وقويلار قيرد بغن جويتا كرسيتمان ما شو أرخاندك ترغان زينة ما نشيرد بس بيغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم تغلقانلار mana hozir u uy yo'q bo'lib ketgan, lekin mana shu uyni tug'ilgan joyida joyini yo'q qilmasdan mana shu yerda kutubxona qilgan, ya'ni kutubxona Makka Mukarrama kutubxonasi. O'shanga bu yerda hamma tilda yozib qo'yganki, bu yerda Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz tug'ilgan joylari va shu yerda yashagan joylari, o'shaning uchun kutubxona qilgan, kutubxona qilgan. Yani odamlar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni uylariga kelib ziyorat qilmasin, shirkxona qilmasin deb mana shunday kutubxona qilgan. Endi qanaqa kutubxona? Endi biblioteka, islomiy kitoblar. Shunaqa. O'shanga haj paytida bu yerda bizdaqa ishchilar kelib, arablar hamma tilda da'vat qilishadiki, hurmatli hoji, hurmatli umrachi, hurmatli ziyoratchi, bu yerga kelib shirk qilmagin. Bir shunday bir oddiy kutubxonadir. Ana shu orqamda turgan mashhur kutubxona qilgan. Va hamma musulmonlarga mana shu yerga kelib, Alloh taoloning baytida kelib namoz o'qishlik nasib etsin. Hurmat bilan Baxtiyor Regalik, xos musulmonlar uchun Makka shahridan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.